Kecha kechasi soat 11 lar atrofida Jalon Qosimovning odamlari Sherzodni uydan chiqarib olib ketishdi. Biz ularni kuzatdik. Jalon Qosimovning ofisiga kirib ketishdi. Sobirov. Jalon nega u bilan uchrashganini va nimani gaplashganini bilishim kerak. Buni ham aniqlaymiz. Aniqlang. Yana sizga bitta muhim topshiriq bor. Vohid Mardonning bojasi. Uni ham kuzatchisi. Aniq bilaman, shu Vohid deganlarda bir gap bor. Har bir qadamini kuzatchisin. Xo'p bo'ladi. Bugunoq yigitlarni yuboraman. Ruxsat eting. Ruxsat. Men bu uyichoqdan olib beraymi senga? Yo'q, bizani uyda bor, dadam olib bergan. Dadang olib bergan. Dadang bilan oying qayerda hozir? Qarangiz, qizim. Qizim, qayerda yuribsan? Oying bilan seni qidiryotmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Adashib qolganingizni qara. Xo'p, rahmat. Rahmat. Rahmat aytadigan ish qilganim yo'q. Agar yana bir narsa yo'qolib qoladigan bo'lsang, aytgan narsangni olib bermaymiz. Tushundingmi? Mana, topildi. Oyijon, g'ujon qochdi-ki. Aylanib yurdim. Rafti. Kir ketdi. Hop. Assalomu alaykum, vaqt. Ha, Sher, qalaysan, o'tir. Ha? Kayfiyating yo'q. Javlon aka mazeyni qochiryaptimi? Qanaqa Javlon aka? Xo'jayin. Siz bilmaysiz-da nima bo'lganini. Kecha meni uni oldiga itta isudrab borishdi. Nimalar deganini bilasizmi, xo'jayin? Menga aytilgan gap, bu siz tomonga qarab aytilgan gap. Qayerga yopishishni bilmasdan kelib-kelib seni ushabdi-da. Maras. Shunchalikka bordim-a? Unaqada koshin to'g'lab qo'ygan vaqt kepti. Bahonada eski hisob kitoblarni to'g'rilab qo'yamiz. Ha, xo'jayin, men ham shuni aytaman-da. Men ham shu maqsadda keldim siz oldingizga. U Mardonni barcha bizneslarni qo'lga oldi. Shahardagi hattoki fohishaxonalarni ham oldi. İşleri şundaylıkça kalmaydı şiir. Cavlan kimge karşı çıkıyatkenini bilmeyapti. Ne kumaktısınız kocayın? Birinci bulup Cavlan'ın kanatını kesemiz. Yani? Rahim. Rahim? Mardonning eski ishchisimi? Xuddi o'sha. Mardonni hamma kirdikorlarni o'sha biladi.
Menimcha fohishaxonalarni ham Javlonga u aytgan. Ha, endi tushundim, xo'jayin. Mardonning bizneslariga yana egalik qilmoqchi bo'lsang, men aytganlarimni qilasan. Albatta, xo'jayin. Unga men haqqimni berib qo'ymayman. Unda sen bunday qilasan. Meni yaxshilab eshit. Rahim. Men senga bir ish buyurmoqchiman. Qanaqa ish ekan? O'ylaymanki, bu yangi biznesni sen boshqarasan. Yo'q. Menimcha boshqa odamga topshirganingiz ma'qul. Nimaga? Men bu ishni epla olmayman. Epla olasan. Sendan boshqa odamga ishonchim yo'q. Mana shirni qilganini ko'rdingmi? Bugun oq borasan, hamma joylarni aylanib chiqasan. Rayhonchi, u ham yaxshi ishlardi. Rayhon o'z yo'liga. Rayhon o'z vazifasini bajaryapti, lekin rahbarligini sen qilasan. Sen mana shu ishni ustida bo'lsang, ko'nglim xotirjam bo'ladi. Gapingizni yerda qoldirmoqchi emasman. Qoldirma. Qoldirma yerda. Nozlanishni bas qilginda, aytganimni qilgin. Olg'a. Boshla. Xo'p. Robiya. To'xtagin. Ertalab seni shu yerda kutaman. Kechikma. Xo'p. Xo'p, endi keting. Hozir akam kelib qoladilar. Keyin gaplashamiz. Robiya. Qachongacha shuna qilib yuramiz? Oyimlarni yana necha marta jo'natishim kerak? Buni menga emas, oyimga berish kerak shu savolni. Robiya. Bilasan-ku, men seni yaxshi ko'raman. Xo'p, endi keting. To'xta. Yo'q, ketgim kelmayapti. Jinni, bo'ldi, keting. Hozir akam kelib qoladi dedim-ku. Ertalab uchrashamiz. Xo'p, bo'pti. Sen birinchi uyga kirgin, keyin men ketaman. Xo'p? Xo'p, mayli. Xayr. Bora qoling tezroq. Kechikmagin. Ertalab kutaman shu yerda. Xo'p? Xo'p. Nima? To'xta, to'xta. Hay! Nima gap? Tinchlikmi? Voy, nima gap? Siz ichkariga kiring. Ichkariga tez. Tez ichkariga kiring. Hech narsa qilmadim. Tuzumisan? Yaxshimisan?
Ana o harom o'g'ling qani? O'g'ling qani deyapman, yodalasi olib ketdimi? O'xshab qiynalishini xohlamayman. Axir o'zingizni bolangizni tanimadingiz-ku. Harom etib. Olib kelolmayman. Bugun olib kelasan. Olib kelmayman. Shunaqa degin. Tiling o'zi qoptimi? Olib kelasan. Tushundingmi? Yo'q. Olib kelolmayman. Olib kelasan, tushundingmi? Olib kelasan bugun. Begona yurtlarda qiynalib qolmayapsanmi? Hey o'g'aya, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, hammasi yaxshi. U yerda ishlarim ham yaxshi. Bir ikkita loyihalarim bor. Shu loyihalarim amalga oshsa, siz bilan singlimni o'zim bilan olib ketaman. Xo'p. Bolam. Singling Robiyani boshiga tashvish tushib qoldi. Bilaman o'g'a. Men shaharga shuni deb keldim. Lekin siz hozir xadoni. Xo'p. Hozir boraman. Lekin siz ko'pam yomon narsalar haqida o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men keldim. Endi singlimni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Ha, Timur? Keldim. Kel, yaxshimisan? O'tir. Nima gap, tinchlikmi? Tong sahardan chaqirib olding. Bugun kechasi uyimda bir begona erkak sayr qilib yurgan ekan. Uni ustiga Robiyani qo'rqitibdi. Nima? Robiya yaxshimi? Yaxshi. Hozir endi zo'r uxladi. Qattiq qo'rqqan shekilli. Abron o'g'ri kirgandir-da, do'stim. Yo'q, men unaqa deb o'ylamayman. O'g'ri odatda hech kim bo'lmagan uyga kiradi. Lekin bu o'g'ri esa meni taajjubga solyapti. Robiya uni yuzini ko'rdimi? Yo'q. Hmm.
Meni hovlimga kirdi. Ertaga esa yotog'im ichiga kiradimi? Shuncha jur'atni, shuncha ishonchni kimdan olgan ekan? Nima deb o'ylaysan? Kim uni yuborgan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Lekin unga aniq nimadir kerak. Yoqsa uyingacha kirmasdi. Balki men kerakdir manda. Balki. Endi bu yoqqa juda ham ehtiyot bo'lishim kerak. Allaqachon men menimcha kimnidir nishoniga aylanib bo'lganman. Lekin aynan kim bo'lishi mumkin hayronman. Militsiyaga xabar beramiz. Ayyo. Nima ham deyman, uyimda bir sharpa yurganda, shuni ushlab beringlar deymanmi? To'g'ri. Gapingda jon bor. Timur. Menimcha u yana qaytadi. Uni ishi chala qolganga o'xshaydi. Menimcha ham shunaqa. Xo'p, qanaqa yo'l tutamiz? Buni yaxshilab o'ylab ko'rib, bugun muhokama qilamiz. Do'stim, endi sen kirib damin ol. Kechasi bilan uxlamaganga o'xshaysan. Bugun chet ellik hamkorlar bilan muzokaramiz bor, esingda? Esimda. Mayli endi do'stim, sen ham bora qol. Hali ishni ko'rishamiz. Bo'pti, men ketdim. Mana, yaxshi etvor. Chopoy ham qo'ymadim, choy ichganmiding ish qilib? Yo, rahmat. Uyga borib chiqaman do'stim. Sen yotib damin ol. Rahmat. Bo'pti. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, o'zing qalaysan? O'g'ling ham katta bo'lib qopti-a? Voy, 6 oy 1 yil bo'pti-a, ko'rishmaganimizga. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Voy, nima bo'ldi ko'zingga? Ering yana urdimi? Qo'yib, basharasi qursin o'shani. Yo'g'e. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zing yaxshimisan? Menga oldindan 1000 marta aytgandim. Yashamagin o'shan bilan. Qamoqdan chiqqandan keyin yana yashayapsan o'sha bilan. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Voy. Yo'q, yaxshimisan? Yaxshi yuribsan? Yaxshi yuribsizmi? Xolam yaxshimi? Charchamayapsizlar? Katta bo'vamiz. Ey, Timur, yaxshimisan? Katta yigit bo'lib qopsan-u, ha? Rahmat. Hammalari yaxshi yuribdi. Ko'zingga nima qildi? Yuzimgami? Tishlaymi? Yo'q, hech narsa bo'lmadi. O'zing yaxshimisan? Pochcham chiqdi. Tuzumisan? Ha. Xudoga shukr bo'ldi. Xolam yaxshimilar? Yaxshi, yaxshi. Tuzumilar? Timur, olib boringlar bizanikiga. Boramiz. Xola. Nimaga bizanikiga bormay qo'ydingiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, pochcham. Kim bu? Jiyanim. Jiyanim xaromi darasi shumi? Yo'q, yo'q. Yo'q. Voy, iflos. Yaqin. Urmen. Urmen. Voy, voy xolam o'g'li. Nimaga uni urasiz? Voy, pochcha. Iflos. Der borasin. Nima qilganingiz bu, pochcha? Ey. Oldinga tur. Shumida o'ynashing. O'g'lingni otasi shumidi. Nimaga unaqa deysiz? Uyga borgin, sen bilan boshqacha gaplashaman. O'qishlar qalay qizim? Yaxshi amaki. Joydami? Rahmat. Mumkinmi xo'jayin? Kekamol. Pitsa buyurtma berganmidingiz? Olib kelishdi. Pitsa buyurganmi deysiz? To'xta, tegma. Tegma. Mana bu yerga qo'y. Kim olib keldi buni? Yuzini ko'ra olmadim, e'tibor bermabman. Qizim, chiqib turgan.
tinchlikmi? Qizim. Chiqib turgin. Xo'p. Och. Kamal. Sen tanımagan adam. Biror narsa ko'tarib kelsa, tekshirmasdan meni oldimga olib kelaverasanmi? Hm? Go'zal ochganda nima bo'lardi? Shuni o'ylayapsanmi? Hm? A bu chopilgan qo'lni o'rnida bomba bo'lsa nima bo'lardi? O'ylash kerak-da. Kimning qo'li bo'lishi mumkin? Xayisladim. Bu uzuk rahimniki. Menimcha rahimning uzugi bu. Demak, qo'l ham rahimniki. Rahim. Bu ishni kim qilgan bo'lishi mumkin? Kim qilgan bo'lsa ham, hisobini joni bilan to'laydi. Yigitlaringni yig'. Keyin mana buni yo'qot. Go'zal ko'rib qolmasin. Xo'p bo'ladi. Rahim. To'xtang. Bo'ldi, ishlayvering. Xo'sh, Umarov, nima gap? Bugun ertalab axlat qutisida murdani ko'rib qolishgan. Xo'sh, uni polietilenga solib tashlab ketishgan. Hodisa haqida kim xabar berdi? Shu yerda ishlaydigan ishchilardan biri xabar berdi. Xabar bergan ishchi xodim bilan gaplashdingizmi? Ha, gaplashdim. Xo'sh. Ular ertalab axlat qutisini bo'shatmoqchi bo'lishgan. Va jasadni polietilenda ko'rib qolishgan. Undan keyin militsiyaga xabar bergan. Murdani shaxsi aniqlandimi? Ha, aniqladim. Xo'sh. U Mardon Qosimovning sobiq ishchilaridan biri bo'lgan. Bir oy ichida uchinchi o'rdam. Bu ham yetmaganday, ularning hammasi bir doiradagi odamlar. Ha, men ham shu fikrdaman. Bu ish borgan sari chigallashib ketyapti. Murdani bir qo'li yo'q, shunaqami? Xuddi shunday. Bir qo'lini kesib olishgan. Menimcha qandaydir belgi sifatida olishgan. Umarov, kim bo'lmasin, juda katta o'yin boshlagan. Jasadning badanida qolgan barmoq izlarini aniqladik. Ekspertiza xulosalari ertaga tayyor bo'ladi. Marhumning yaqinlariga xabar berildimi? Ha, xabar berilgan. Tez orada yetib kelishadi. Yaxshi. Marhum haqida ma'lumotlarni bugunoq menga yetkazing. Oxirgi marta kim bilan uchrashgan, qayerga borgan, hammasini bilishim kerak. Xo'p bo'ladi. Tushunaman. Yaxshi, kirishing. Xo'p. Thank you.
Kamol. Labbay xo'jayin. Meni eshit. Ana pitsachini topdingmi? Yo'q, hali topmadim. Yer tagidan bo'lsa ham topasan. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi xo'jayin. Topmasang o'zingdan ko'r. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Bugunoq topib sizga xabarni yetkazaman. Rahimni murdasini topishibdimi? Ha, bugun ertalab ekspertizaga olib ketishibdi. Chinursan. Menda shubhalanishlari aniq. Mayli, aytganimni qil. Xo'p, xo'p bo'ladi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni sizga oldingizga yuborishgandi. Marhamat. İsminiz mi? Rauf. Rauf. Sizge mentorum da içken miydi? Ha, hamasına içti. Oziz haqizdi, gapir bereyim menge. Eski şahardan mı? Hmm. Erkin boksimden şugullanaman. Davrege çıkıp duraman. Hmm, korun turptu. Ha. Qamalbam chiqqan mı? Mhm. Sport bilan shug'lanishingiz yaxshi. Menga yoqdi. Lekin nimaga qamalgansiz? Davraga chiqib bittasini burnini, qo'l-oyog'ini sindirganim uchun. Mhm. Tushunarli. Bitta savol. Nega men bilan ishlamoqchisiz? Birinchidan menga pul kerak. Ikkinchidan esa akamni qotillari kerak. Pul hammaga kerak. Agar sadoqat bilan ishlasangiz, aytganlaringiz ortig'i bilan olasiz. Gap yo'q aka. Nima desangiz shu. Rahim qotilini ham albatta ko'rasiz. Aka, xotirjam bo'ling. Meni tanlaganingizga pushaymon bo'lmaysiz. Ko'ramiz. Oiling bormi? Yo'q. Avval bor edi. To'g'ri qilasan. Bizning ishimizda oilalik bo'lish qiyin. Xullas, yolg'izman degan. Ha. Akam Rahimni o'ldirishgandan keyin butunlay yolg'iz qoldim aka. Hamdardman. Rovjon, men senga bir gapni aytay. Agar men bilan ishlamoqchi bo'lsang, bugungacha nima qilgan bo'lsang, hammasini unutasan. Yaxshi. Faqat meni yo'limdan yurasan. Keyin men hali seni ishga olganim yo'q. O'zingni nimaga qodirligingni ko'rsatishing kerak. Tushundim aka. O'shanda ko'ramiz. Mana bu senga tanishmi? Akeyni qo'lidagi uzuk. Menga akamning qotillari kerak. Shoshilma.
Hammasi o'z vaqtida bo'ladi. Hozircha boshqa ishlar bilan tanishib tur. Xavotir olma, gaplashamiz. Tushundim.